assalomu alaykum qadrli do'stlar aziz imonli birodarlar bugungi najot yo'li dasturimizga xush kelibsiz bu ko'rsatuvimiz orqali ham xudo sizni davat qilgan hayotni qanaqaligini anglab yetishingiz uchun uni qabul qilishingiz va abadiy hayotga ega bo'lishingiz uchun xudoning kalomidagi haqiqatlar sizga ham donolik kuch quvvat va umid ato etishi uchun duo qilaman bugun muqaddas kalomni o'qishda davom etib injilning Yuhanno bayon etgan xushxabaridan o'rganamiz oldingi ko'rsatuvimizda siz bilan yuhanno xushxabarining 6 bobidan 16-21 yigirma oyatlarini o'qib tahlil qilgan edik mazkur parchada rabbimiz iso masih qattiq to'fon ko'tarilib to'lqinlar ofat solgan bir paytda suv ustida yurganini va o'sha to'lqinlarda qo'rquvda qolgan shogirdlariga esa tasalli berib aytgan so'zlarini ularni sog' salomat ko'lning narigi qirg'og'iga chiqarganini o'qib o'rgangan edik bular orqali ham iso masih shunchaki inson emas balki qudratli zot ekanini boshqalarga o'xshamasligini shon shuhratga egaligini unga haqiqatan ham iymon keltirgan va umid bog'laganlar batamom huzur halovatga shodlikka umidga ega bo'lishini najot topishlarini aytib o'tgan edik bugungi ko'rsatuvimizda esa yuqorida aytilgan hodisalardan keyin sodir bo'lgan voqealar va iso Masih o'z qudrati bilan ko'rsatgan mo'jizadan so'ng qorni to'ygan minglab xaloyiq uni izlab topgani haqida iso Masihning ular bilan qilgan ajoyib muhim suhbati haqida o'rganamiz hozir sizlar bilan Yohanno bayon etgan xushxabarning oltinchi bob yigirma ikkinchi oyatidan qirqinchi oyatigacha bo'lgan parchani o'rganamiz mazkur bo'limning qolgan qismini esa keyingi ko'rsatuvimizda o'rganishni davom etamiz bugun tahlil qilmoqchi bo'lganimizni jamlab bir so'z bilan aytsak iso masih insonning qalbini jonini va ruhini abadiy to'ydiradigan va abadiy hayot beradigan ozuqadir keling endi bularni sinchiklab oyatma oyat o'rganaylik men avvalambor isoning mo'jizasi orqali qorni to'ygan xalq isoni izlab qanday topganlari haqida to'xtalib o'tmoqchiman bu to'g'rida kalom mana shunday deydi ertasi kuni xalq isoni qidira boshladi odamlar u yerda faqat bir qayiq borligini va shogirdlar isoni qoldirib o'zlari qayiqda suzib ketganlarini bilishardi shu payt tiberiasdan boshqa qayiqlar kelib qoldi qayiqlar to'xtagan joy rabbimiz iso o'z shukrona duosini o'qigan va xalq non yegan yerga yaqin edi odamlar iso bilan shogirdlarining u yerda yo'qligini ko'rgach qayiqlarga tushib isoni qidirib kafarnahumga suzib kelishdi ular isoni ko'lning narigi bo'yidan topib undan so'rashdi ustoz siz qachon bu yerga keldingiz ki ushbu parchadan xalq isoni izlayotganini va uni topish uchun qo'lidan kelgan hamma narsani qilganini ko'rayapmiz. ular qayiqlar topdilar va suzib ko'lning narigi tomoniga o'tdilar uzoq yo'l bosib isoni qidirib topdilar yo'lda charchasalar ham qiynalsalar ham uni izlashda to'xtamadilar biroq ularning isoni izlab topishga bo'lgan kuchli istagining va urinishlarining asosiy maqsadi bu ular isoni masih ekanligini tushunishi osmondan tushib kelgan xaloskor rabbiyga iymon keltirishdan bo'lmagan ular iso masihni yerdagi vaqtinchalik muhtojliklarini qondirish uchun qornilari to'ygani uchun izlardilar iso masih ularning niyati xudoning irodasini izlash emasligini bilgani uchun shunday javob berdi iso ularga shunday javob berdi sizlarga chinini aytayin sizlar mo'jizali alomatlarni ko'rganingiz uchun emas balki non yeb to'yganingiz uchun meni qidiryapsizlar bilamizki xudo bilan bir bo'lgan yuqoridan kelgan iso masih odamlarning qalbida nima borligini biladi shuning uchun xalq uning oldiga nima sababdan kelganini iso azaldan bilgan iso Masih yuz xotirchilik qilmadi mening orqamdan ergashsinlar deb iso ularga qulog'iga yoqadigan gaplar gapirmadi aksincha ularning bu dunyodagi hayoti uchun ham o'limdan keyin abadiy hayot uchun ham muhim bo'lgan haqiqatlarni faqat ilohiy haqiqatlarni gapirdi shuning uchun iso Masih ularga to'g'risini aytdi u yerdagi haloyiq iso masihning hayratlanarli mo'jizasini ko'rgan edilar ushbu ajoyib alomat iso masih qudrat egasi ekaniga va masihligiga ular ishonishlari uchun berilgan edi lekin ular o'tkinchi ozuqa bilan qiziqdilar va unga ixlos qo'ygan edilar iso masih haloyiqqa ularning niyati nimadaligini aytib ularni javobsiz qoldirmadi iso masih inson uchun eng muhim bo'lgan haqiqatlarga ularning e'tiborini qaratishni xohlagan shuning uchun iso mana shunday dedi siz o'tkinchi ozuqa uchun emas abadiy hayotga boshlovchi boqiy ozuqa uchun harakat qilinglar bunday ozuqani sizlarga inson o'g'li beradi zotan otamiz xudoning o'zi bu vazifa uchun uni ma'qul deb topdi iso Masih xalqqa yolg'iz o'tkinchi oziqni o'ylab jon kuydirmasliklarini aytmoqda to'g'ri iso Masih bizga ozuqa uchun ishlamanglar deb aytmayapti biz qunt bilan mehnat qilishimiz kerak biroq xudo yeb ichish uchun pul topishni boylik orttirishni va ko'p pulga ega bo'lishni hayotimizning maqsadiga aylantirib yubormasligimizni aytayapti. insonning hayotdagi eng muhim narsasi faqatgina qorin to'ydirish emas chunki inson nafaqat badandan iborat ruh va jondan ham iboratdir shuning uchun iso masih bizga abadiy hayot beradigan ozuqa uchun jon kuydirish lozimligini aytayapti o'tkinchi ozuqa degani nima deb so'rashingiz mumkin o'tkinchi ozuqa deyish bilan qorin to'ydirish uchun yeydigan oziq ovqat moddiy narsalar kiyish uchun kiyim kechaklar yashash uchun hashamatli uylar umuman olganda moddiy boyliklar nazarda tutiladi undan tashqari xudoning maqsadiga va ruhiy qadriyatlariga qarshi turadigan boylik yoki shon shuhrat obro' e'tibor singari vaqtinchalik yo'q bo'lib ketadigan narsalarga berilib ketishimiz ham nazarda tutiladi buni yaxshiroq tushunib olishimiz uchun keling iso Masih shogirdlariga aytgan mana bu masalni o'qiylik so'ng haloyiqqa dedi ehtiyot bo'linglar o'zingizni har qanday ochko'zlikdan saqlanglar zero insonning umri mol mulkining ko'pligiga bog'liq emas iso ularga shunday masal aytdi bir boy odamning dalasi mo'l hosil beribdi boy ko'nglida nima qilsam ekan hosilimni saqlashga yetarli joyim yo'qku deb o'ylabdi nihoyat u shunday debdi endi bunday qilaman omborlarimni buzib kattaroqlarini quraman hamma don dunlarimni boyliklarimni o'sha yerda saqlayman shunda o'zimga o'zim deyman ko'p yillarga yetadigan mol mulk to'pladim endi rohatlanaman yeb ichaman kayfu safo qilaman ammo xudo unga shunday debdi ey nodon shu tundayoq joning olinadi yig'ib tergan mol mulking endi kimga qoladi ha o'zi uchun boylik yiqqan, ammo xudoning nazarida boy bo'lmagan odamning qismati shunday bo'ladi bu yerda iso Masih boy bo'lish yoki qandaydir mansabga yuqori obro'li lavozimga ega bo'lish noto'g'ri demayapti lekin xudoning ogohlantirishi bo'yicha bular xudoning ruhiy qadriyatlari o'rnini egallab hayotimizning yagona maqsadiga aylanib qolsa unda bular bizga foyda bermaydi aksincha zarar keltiradigan narsalarga aylanib bizni ham zaharlaydi shuning uchun odam faqatgina tanasi haqida tashvishlanib faqat moddiy narsalarni o'ylab butun hayotini shularga bag'ishlab o'tkazmasligi kerak o'zining kuch quvvatini qobiliyatlarini ruhiy in'omlarini vaqtinchalik bugun bor ertaga yo'q bo'lib ketadigan narsalarga sarf qilmasligi kerak aksincha iso masih aytganiday abadiy hayotga olib boradigan ozuqa uchun harakat qilishi lozim abadiy hayotga olib boradigan ozuqa bu bizning ruhimiz va jonimiz uchun o'ta muhim bo'lgan ozuqa ruhiy hayotimiz va u bilan bog'liq bo'lgan xudoning ajoyib ruhiy qadriyatlaridir azaldan xudo bizni yaratganida abadiyat uchun yaratgan bu degani bizning nafaqat jismoniy tanamiz bor bizning ruhimiz ham bor bu degani biz abadiy yashash uchun yaratilganmiz bizlar xudoning muqaddas ruhi bilan munosabatda bo'lishimiz kerakdir shuning uchun qalbimizga nazar solsak u yerda ruhiy savollar va ruhiy izlanishlarni topamiz chunki ruhimiz va jonimiz ruhiy hayotni aslo yo'qolmas abadul abad qoladigan ozuqani qumsaydi gunohkor bo'lganimiz uchun ruhimiz o'lik ya'ni xudo azaldan o'rnatgan ajoyib chin muloqotimizni yo'qotdik shu sababdan dunyoda ayriliq g'am g'ussa o'lim azob uqubat yomonlik qotillik avjiga chiqqan Xudoimiz esa bizning ruhimiz yangilanishini va u bilan yangidan muloqotga kirishishimizni istaydi shuning uchun ham hayot manbai bo'lgan iso masihni biz uchun yerga yubordi iso masih esa bizga abadiy ozuqani ya'ni ruhiy hayotni bera oladi shuning uchun iso masih o'zining oldiga kelgan odamlarga mana shu abadiy hayotga olib boradigan ozuqani izlashlarini va buni ixlos bilan qilishlarini o'ta muhimligini aytdi isoning o'zi ushbu ozuqani orzu qiladiganlarga berishini va'da qildi kalom bu borada mana shunday deydi bunday ozuqani sizlarga inson o'g'li beradi zotan otamiz xudoning o'zi bu vazifa uchun uni ma'qul deb topdi injilning eski tarjimasida inson o'g'li esa ota xudoning muhriga molikdir deyilgan bu yerda muhriga molikdir deish bilan xudo iso masihni aynan mana shu niyatda yerga yuborganini tasdiqlaydi ya'ni isoga odamzodni gunohlarning la'nati bo'lgan ruhiy o'limdan abadiy dozaq azobidan xalos qilishini ularga yangi ruhiy hayot ya'ni abadiy hayot berishni topshirganini bildiradi biz iso masihni o'z uz o'zicha kelmaganini ko'rayapmiz. u xudodan kelganini bo'lib o'tganlarning bari xudoning irodasiga mos kelganligini va shuning uchun ham biz isoga ishonishimiz kerakligini tasdiqlaydi keyin xalqning orasidan ba'zi kishilar iso masihning nimalar uchun jon kuydirish kerak ixlos bilan mehnat qilish kerak deb aytgan so'zlariga qiziqishi uyg'onib undan xudoga ma'qul keladigan ish nima deb so'radilar kalom bu haqida shunday deydi odamlar isoga shunday savol berishdi xudoga ma'qul ishlarni bajarish uchun nima qilishimiz kerak haqiqatan ham juda to'g'ri savol hatto bugungi kunda ham ko'plarimizda ushbu savol paydo bo'ladi ya'ni xudo bizdan talab qiladigan eng muhim ishi qanaqa biz ixlos bilan yondashishimiz kerak bo'lgan narsa nima bilamizki odamlar bu savolga har xil javob beradilar har xil e'tiqodlar dinlar bu savolga o'zlari tushungancha javob beradilar biroq hech qaysisi bizga to'g'ri javobni bera olmaydilar. iso masih ushbu savolga to'g'ri javob bera oladigan yagona zotdir u yuqoridan kelgan haqiqatning o'zidir iso shunday dedi iso dedi xudoga ma'qul ish qilmoqchi bo'lsangizlar xudo yuborgan zotga ishoninglar masihning ushbu javobida har bir inson uchun o'ta muhim bo'lgan haqiqat so'zlari bor dunyoning xaloskori bo'lgan iso masihga iymon keltirmay turib hech kim xudo talab qilgan solihlikni bajo keltira olmaydi inson jannatga kirish uchun har doim o'z kuchi bilan harakat qiladi va turli savob ishlarni qilishni yaxshi ko'radi savob ish qilganidan so'ng maqtanishni ham yaxshi ko'radi hammamiz ham biron ish qilganimizda yoki yuqori lavozimga ega bo'lganimizda erishganlarimiz bilan maqtanishni qilgan ishimizdan mamnun bo'lishni yaxshi ko'ramiz lekin xudoning roziligini olish uchun qiladigan asosiy ishimiz u yuborgan iso masihga ishonishimizdir xudo bizdan din e'tiqodlariga berilib urf odatlarga rioya qilishimizni va turlicha amallar bilan uning roziligini qozonishni so'ramayapti chunki yaxshi ishlar qilib din tarafdori bo'lgan taqdirimizda ham hatto xudo yo'lida o'zimizni qurbon qilsak ham biz gunohlarimizning jazosidan qutula olmaymiz va xudoning roziligini topa olmaymiz bizdan talab qilinadigan va xudoga ma'qul keladigan ishimiz u yuborgan iso masihga iymon keltirishdan boshlanadi so'ng esa ushbu iymonimizdan kelib chiqqan yaxshi ishlar amalga oshadi nega desangiz biz isoga iymon keltirganimizda xudoning kuchi ta'sirida ruhan tug'ilamiz va ruhiy yangilangan hayotda yashashni boshlaymiz natijada biz xudoning xohishiga ko'ra u bizdan kutgan hayotda yashay olamiz boshqacha qilib aytganda ruhdan yoki yuqoridan tug'ilish deyiladi bu esa xudo yuborgan zot iso Masihga ishonganimiz tufayli sodir bo'ladi iso Masihdagi yangi hayotimizni va xudo bizni qabul qilishini o'z yutug'imiz deb hisoblamasligimiz haqida va maqtanadigan hech narsamiz yo'qligi haqida kalomda shunday deyilgan ammo mehr shafqatga boy xudo o'zining bizga bo'lgan buyuk muhabbatini quyidagicha ko'rsatdi garchi biz gunohlarimiz tufayli ruhan o'lik bo'lsak ham xudo bizni masih bilan birga tiriltirdi biz xudoning inoyati tufayli qutqarilganmiz xudo bizni masih bilan birga tiriltirdi va bizga samoda u bilan birga joy berdi bular iso masih tufayli amalga oshdi axir sizlar xudodan inoyat topib iymon orqali najot topgansiz bu xudoning inomidir sizning yutug'ingiz emas yana hech kim men savob ishlarim tufayli qutulganman deb maqtanmasin axir biz xudoning ijodimiz xudo bizni xayrli ishlar qilishimiz uchun iso masih orqali yaratdi bu ishlarni biz uchun azaldanoq tayyorlab qo'ygan edi yuqoridagi oyatlar tasdiqlaganiday biz xudoning marhamati va cheksiz sevgisi orqali xalos bo'ldik va yangi hayotga ega bo'ldik biz iso masihga ishonsakgina xudo bizni xalos qiladi o'rganayotgan parchamizga qaytadigan bo'lsak xalq ilgari iso masih qilgan mo'jizayu alomatlarini ko'rgan bo'lsa ham iso masihni tinglab uning aytganlariga ishonmadilar ular yana alomat ko'rsatishini talab qilganlarini ko'ryapmiz ular isoga javoban shunday dedilar sizga ishonishimiz uchun birorta alomat ko'rsating qani biz uchun nima ish qilasiz axir ota bobolarimiz sahroda manna yeganlar muqaddas bitiklarda xudo ularga yesin deb osmondan non berdi deb yozilgan-ku. bugungi kun odamlari ham o'sha davrdagi odamlar kabi xudoga itoat etmaslikning bahonalarini qidirmoqda xudo borligiga ishonch hosil qilish uchun bu odamlar xudodan biror bir alomat yoki u o'zining qudratini namoyish qilishini xohlaydilar ularni ko'rganlaridan so'ng xudoga ishonishlarini aytadilar biroq xudo o'z tartibi bo'yicha ish tutadi avvalambor xudo bizdan iymon talab qiladi xudo agar ishonsangiz meni va mening qudratimni ko'rasizlar dedi. isoning oldiga kelgan odamlar muso payg'ambar isroil xalqi uchun osmondan mannani yog'dirganini va xalq u nondan yeganini aytib iso masihdan ana shunday mo'jiza talab qildilar ular aynan iso masih musodan ancha buyuk ekanligiga chunki u xudo bilan bir bo'lgan rabbiy ekaniga ishonmas edilar iso masih ularga shunday javob berdi iso ularga dedi sizlarga chinini aytayin sizlarga osmondan non bergan muso emas osmondan tushgan haqiqiy nonni sizlarga mening otam beradi otam xudo beradigan non osmondan tushib dunyoga hayot baxsh etadi iso Masih xalqqa sahroda isroil xalqiga osmondan nonni bergan muso emas xudo ekanligini tushuntirdi payg'ambarlar orqali xalqqa yetkazilgan alomat va mo'jizalarning manbai ham xudodir chunki ularning hammasini xudo qilgan bundan tashqari muso davrida isroil xalqi yegan manna noni abadiy hayot beradigan ruhimiz va jonimizga ozuqa beradigan non bo'lmagan manna noni vaqtinchalikka qorinni to'ydiradigan tana uchun ozuqa edi manna faqat isroil xalqiga o'sha davr uchun berildi lekin odamlarning jonini abadiy hayotga olib boradigan non xudodan berilgan u butun dunyoga ya'ni dunyoning barcha xalqlaridan iymon keltirgan insonlarga hayot beradigan nondir yuqoridagi oyatda iso masih xudoni otam deyishi bilan u o'zi xudo bilan bir bo'lgan ilohiy borliq ekanini tasdiqladi non haqida gap ochilganda haloyiq yana qorinlari haqida o'ylab isodan non talab qildilar odamlar hali ham tanaviy ehtiyojlarini o'ylar edilar ularda haqiqiy imon yo'q edi odamlar isoga shunday dedilar hazrat bunday nonni bizga doim berib turing iso javoban dedi men hayot noniman mening oldimga kelgan odam sira och qolmaydi menga ishongan odam hech qachon chanqamaydi bu oyatda misol tariqasida non keltirilgani insonning tanasi nonga muhtoj bo'lganday bizning jonimiz ham ruhiy ozuqaga muhtoj bizga xudoning hayoti ruhimizga abadiy hayot zarurligini ko'rsatmoqda ma'lumki oddiy inson bo'lganlardan birontasi xudoning yuqoridan tushib kelgan hayot beruvchi noni hayot noni bo'la olmaydi iso masih esa xudo bilan bir bo'lgani uchun hayot nonidir hayot noni bo'lgan iso masihga ke kelib uni imon bilan qabul qilganlar sira och qolmaydi va hech qachon chanqamaydi haqiqatan ham jonimizning va ruhimizning ochligini hech kim va hech narsa to'ydira olmaydi chanqog'imizni ham hech kim va hech narsa qondirishga kuchi yetmaydi insonlar o'z qalbiga e'tibor bersalar ichida bo'shliqni his qiladilar ichida har doim nimadir yetmayotgandek bo'ladi yangiliklarni qo'msayotgan tuyg'uni his qiladilar aslida esa bu bizning jonimiz xudodan keladigan chinakam hayotga tashna ekanligini bildiradi bu bo'shliqni odamlar ko'pincha dunyodagi o'tkinchi yo'q bo'lib ketadigan narsalar bilan ya'ni pul va boylik obro' e'tibor shon shuhrat qandaydir ilmiy daraja kayf safo yoki diniy urf odatlar bilan to'ldirishga urinadilar lekin inson qalbidagi ruhiy bo'shliq faqat xudo yuborgan hayot noni bo'lgan iso masih bilan to'ladi Haqiqatan ham iso Masihga ke kelgan inson aslo chanqamaydi va och qolmaydi chunki iso Masih hayot sohibidir iso masihning men hayot noniman degan so'zlarida ulkan ma'no bor chunki oddiy inson o'zi haqida bunday deya olmaydi va hayot sohibi ham bo'la olmaydi vaholanki biz hayot bulog'i bo'la olmaymiz iso masih xudo bo'lgani uchun hayot manbai bo'lgani uchun bu so'zlarni aytdi va buni to'liq isbotladi iso masih so'zida davom etib shunday dedi ammo men sizlarga aytganimday sizlar meni ko'rgan bo'lsangizlar ham ishonmayapsizlar samoviy otam menga bergan har bir odam mening oldimga keladi oldimga kelgan bironta odamni men aslo haydab yubormayman men o'z irodamni emas balki meni yuborgan otamning irodasini ado etish uchun osmondan tushganman otamning irodasi shundan iboratki u menga berganlardan birontasining ham yo'qolishiga men yo'l qo'ymasligim kerak balki oxiratda ularning ham ani tiriltirishim kerak ha o'g'ilga ko'z tikkan va unga ishongan har bir odam abadiy hayotga ega bo'lishi otamning irodasidir men bunday odamlarni oxiratda tiriltiraman o'sha olomon ichida iso masihni shaxsan ko'rgan iso ko'rsatgan mo'jizalarning guvohi bo'lgan u bergan ozuqani yegan shifo olgan ammo iymon keltirmagan odamlar ham bor edi bugungi kunda ham iso Masih haqida eshitgan ammo bu haqiqatga ishonmaganlar juda ko'p bunday odamlar iso masih haqidagi yolg'onlarga yoki injilda aytilmagan hodisalarga yolg'on payg'ambarlar asos solgan diniy tushunchalarga ishonadilar bu kabi insonlar xudoning xushxabari bo'lgan injilda o'rgatilganlarga ishonishdan bosh tortadilar lekin chin yurakdan haqiqatni izlaganlar va ruhan tashna bo'lgan odamlar iso masihga keladilar chunki xudo ularni har qanday yo'l bilan iso masihga olib keladi masih esa quchoq ochib iymon keltirganlarni qabul qiladi xudoning irodasi ya'ni xudoning maqsadi iso masihning irodasiga mos keladi iso Masih insonlarga o'xshab o'z manfaatini ko'zlamadi aksincha xudoning odamzod uchun bo'lgan komil qutqarish rejasini bajo keltirish uchun osmondan yerga keldi bu yerda biz iso masihning hayoti bizniki kabi faqat bu dunyoga kelishi bilan boshlanmaganini ko'ramiz u azaldan osmonda xudo huzurida bor bo'lgan keyin yer yuziga kelgan xudoning yana bir maqsadi shuki iso Masihga iymon keltirganlarning hech biri yo'qolmasligidadir ularga shaytonning hokimligi o'tmaydi hech narsa ularni xudoning sevgisidan va najotidan ajrata olmaydi iso masih biz iymon keltirganlarni oxirigacha himoya qiladi va saqlaydi iso Masihga ke, iymon keltirganlarning tanasi o'lsa ham iso oxiratda ularni yangidan tiriltiradi va abadiy jannat makoniga olib boradi xudoning sevgisi marhamati va rahim shafqati naqadar kuchli chuqur va buyukdir shu sababdan xudo o'z bag'ridagi muqaddas kalomini o'g'li iso masihni biz uchun osmondan yerga yubordi xudovand bugun ham imon ko'zlari bilan iso masihni rabbiy va haloskorligini ko'ra olganlarni isoni qabul qilib imoni orqali abadiy hayotga ega bo'lganlarni kutmoqda qadrli yurtdoshlar aziz birodarlar xudoning har biringiz uchun bo'lgan irodasi na qadar ajoyib va yaxshidir xudo har biringizga farovon hayot abadiy hayot jannat makonida abadiy davom etadigan hayotni berishni xohlaydi har bir inson bunga erisha oladi ko'rsatuvlarimizni tinglab iso masih ana shu hayotning egasi ekanini bilib olgan bo'lsangiz qalbingizning ruhiy ko'zlari ochilib iso masih xaloskorligini ko'rayotgan bo'lsangiz unda isoga iymon keltiring xudo bergan hayotni qabul qiling qadrli yurtdoshlar aziz birodarlar yo'q bo'lib ketadigan o'tkinchi narsalarga berilib ularning bosimi ostida yashamanglar ularni hayotingiz markazi qilib olmanglar abadiy hayot beruvchi boqiylikning egasi iso masihni qidiring va unga ixlos qiling undan ruhiy ozuqa olib muqaddas ruh hayotingizda yetishtirib chiqaradigan mevalarni orzu qiling mevalarni yetishtiradigan iso masihga va xudoning muqaddas ruhiga umid qiling imonda ulg'ayishga va mustahkam bo'lishga harakat qiling rabbimiz iso masih bizni oxirigacha ya'ni abadiyatgacha himoya qilishiga va saqlashiga ishoning iso bizning iymonimiz va hayotimizning manbai ekanini esda tuting va unga umid bog'lang bu ishlaringizda rabbimiz sizni barakalasin deb duo qilaman va sizlar bilan xayrlashaman xayr salomat bo'linglar